Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskvadan gapiramiz. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekranlarda ishonchli nomerlar bo'ladi. Behijolat bog'lanib ketsalar bo'laveradi mana. Navbatdagi Gentramiz, Cobaltimiz barchasi mavjud, aka-ukalar. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka-ukalarga ekranlarga shu водитель larda eng katta старший sini nomerlarini qoldiramiz. 24 7 mashinalarimiz навал Moskvada, aka-ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekistonda 12 ta viloyatiga taksi xizmatlari 50 50 33 33 nomerlar bilan bog'lanib ketsalar bo'laveradi. Четкий, идеальный состояние dagi mashinalar. Cobaltimiz ham mana jaydari, Gentramiz ham четкий holatda, aka-ukalar mana. Aloqaga chiqib, bog'lanib ketsalar bo'laveradi. Точка dan точка ga 10 ming, 15 ming rubl atrofida. Aloqaga chiqaverasizlar adresga qarab, aka-ukalar. Layklar, подписка lar bosishni unutmanglar.